Assalomu alaykum azizlar. Mana yaqinda yangi kichikroq biznes boshlagan edik. Quyon biznesi va biz bu quyonlarimizni mana boqyapmiz. Bu quyonlarimizga spetsial o'zini ko'rimi bilan ora-orada sabzi, hozirda sabzi qimmat bo'lganligi sababli bir haftada bir marta bittadan berilyapti har bitta quyonga. Lekin ora-orada beda o'simligini quritilgan holatda mana ozgina solib bersak bo'ladi. Juda ham yaxshi iste'mol qilishadi va hozirda mana ozgina shu beda o'simligini quritilgan holatida hozirgina ozgina tashab berdim. Yeyishyapti. Quyonlarimiz asosan o'sha ko'rim va shu bedani quritilgan holati bilan quritilgan nima deydi yulib qo'yib bedani quritib turib bersak quyonlarimizni qorni og'rib qolmaydi va nasldorligiga ziyon yetkazmaydi. Boshqa mahsulotlar beradigan bo'lsak, masalan karam, bodring, shunga o'xshash po'choqlar, kartoshka, shunga o'xshash narsalar bersak bu quyonlar yoradi, farqi yo'q, parvoz, qovun po'choqlari bersak, lekin bular nasldorligi tushib ketadi va qorin og'rib, qorin ishish kasalliklariga duchor bo'lish ehtimoli paydo bo'ladi. Ko'proq qorin og'rib, qorin ishib, quyonlar nobud bo'lishi mumkin. Shu sababli biz faqat o'sha quyonlarimiz 3 oylik bo'lguncha maxsus ko'rim bilan boqilgan va biz ham faqat maxsus ko'rim bilan boqyapmiz. Xudo xohlasa yana 1 oydan keyin bularni erkak bilan qo'shib ko'paytirishga harakatni boshlaymiz va albatta ko'paytirganimizda bolalarga ko'payish uchun degan sharoitlarimizni ham video qilib chiqaramiz. Hozirda mana quyonlarimizni ko'rimdan tashqari qo'shimcha yeydigan mahsuloti faqat shu bedani quritilgani. Hozirda yoki bo'lmasam oddiyroq ajrig'imizni eng yoqimsiz o't shu ajrig'imizni yulib qo'ysak ham, qurib qo'ysak ham yesa, ozginadan yesa uni ziyoni qilmaydi va ora-orada berib tursak bo'laveradi. Xullas, mana quyonlarimiz kundan kunga katta bo'lib boryapti. Xudo xolasa voyaga yetishiga oz qoldi. Yana bir 10 kun, 15 kunlardan keyin bularni sekin-sekin qarab, tekshirib, voyaga yetganlari bo'lsa, o'sha qochirishni boshlaymiz va ro'na 40 kun 50 kunlardan keyin o'sha bulardan bola olishni boshlaymiz. Azizlar, sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Xudo xolasa bu biznesimizdan niyatlarimiz katta va xudo xolasa inshaalloh niyatlarimizga yetganimizni ham sizlar bilan birgalikda video qilib ko'rsatamiz. Quyonlarimiz mana sevib iste'mol qilishyapti. Qurgan beda o'tini to'g'ri hammasi ham yoqa olmaydi, chunki bular faqat maxsus ko'rimga o'rgatilgan quyonlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.